tutunning tushiga suv kirsa, hayotidagi poklikning alomati bo'ladi. Suv sherigi uchun himoyachi, to'g'rimi? Himoyachi. Sutning ichida suv bo'lsa, pishiraman desangiz birinchi olovga qarshi chiqqan suv bo'ladi. Sherigini himoya qiladi olovdan. Suv kabi bo'lgan deyaptilar. Suv sherigining tusiga kiradi, yana qarang. Loyga aralashtirsangiz loyning rangiga kiradi. Sutga aralashtirsangiz oppoq bo'lib sutning rangiga kiradi. Siz ham akalar, o'rtoqlaringiz orasida o'tiribsizmi? O'shalarni bir o'rtog'i bo'lib o'tiring. Mansab, boylik, falon narsa hammasi ko'chada qolsin. Mahalla kuy bilan o'tiribsizmi? O'sha mahallaning bir fuqarosi bo'lib o'tiring. Qarindoshlar bilan birga o'tiribsizmi? O'sha qarindoshlarning bir qarindoshi bo'lib o'tiring. O'shalar